qizildan o'tish gunoh gunoh qizilda o'tirish u olloh ko'rib turibdi degan narsa yo'qda kamera uchun men hammaga yoqmasligim aniq to'rtta farzandimni bittasiga yoqmay qolamanda ke haligi nima deydi salfetka olib gaplashmaylik akmal to'ydan nimaga voz kechdi bugun nigohimda bo'lmagan boshqa bir begona aktrisa bilan ishonasanmi men keltirib beraman o'sha odamni abdubos san aktyorsan jurnalist ham bo'lishing şey mumkin lekin prokuror prokuroremassansan yoki tergovchi tergovchisansan yo bitta masjidni imomisasan akmal tayyormi hozir gapirgan <laughs> gapiga o'sha sani ko'rsatuving uni ko'rsatuvi mani ko'rsatuvim bu maydalashyapmizda şey keta bilan kulmaydimi to'g'ri fikr deyapman qarshi chiqmayapman bo'ldi qilinglar <laughs> bo'ldi qilinglar xohlasang kesta xohlasang ber masalan sani bitta harakatingni manga yoqmagan narsa nimaga man fikr bildiraman nimaga fikr bildirishi nimaga odamlarni oldiga olib chiqib olib qilish kerak payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu kiyimni umar roziyallohu anhuga sovg'a qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamki <laughs> akmal ichkilik mumkin emas o'g'il ichib uborsin degank gap bo'lib qolmayaptimi lekin boshqa din vakilligi mumkin ekan u fikri bir tiyin man uchun ular odamlarni o'ylayapmiz deyishadiku yo san sanda kalla borku qaysidir bitta internet kanal bor odam spalniyiga kiryapti tushunyapsizmi odam спальный mana bu yerda nima bor deyapti maktabda qizlarni ro'mol o'rash haqida o'tirib olib gapiriladi nimaga o'lgandan keyin nimaga o'lishdan oldin emas nimaga o'lib qolgandan keyin u ular o'ylashi kerak bo'lgan odamlar uchun ming dollar hech narsa bul emas tushundingizmi erkaklar konkretnо erkak emasligidan uyaladi lo't deyassan diqqat diqqat o'rta osiyoda ilk bor qandli diabet ya'ni saxar kasalligiga qarshi super yangilik alla diabet preparati siz diabetdan azob chekyapsiz sizni oyoqlaringiz og'riyaptimi ko'p chanqab hojatga ko'p qatnayapsiz sizga tabiiy o'simliklardan tayyorlangan alla diabet preparati yordam beradi dorixonalardan so'rang narxi atigi ellik ellik besh ming so'm atrofida ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling va malakali mutaxassislardan bepul maslahat oling ko'rsatuvimiz hamkori bashkent restorani bu nima deyayotganlariga bu oilaviy taomgoh eng mazali taomlar aynan siz uchun tashrif sizdan xizmat bashkent restoranida. assalomu alaykum sho yakkama yakka loyihasini kutib turganlar yana bir bor bugungi sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyat minnatdormiz bugun biz sho ijodkorlari ya'ni mehmon tanladik ajoyib aktyor radio televideniya boshlovchisi undan tashqari kursdoshim akmal mirzo assalomu alaykum assalomu alaykum akmal bizni va o'zingizni muxlislaringiz bilan ko'rishib olishingiz mumkin assalomu alaykum hurmatli chotki tv tomoshabinlari muxlislari sizlar <laughs> bilan <laughs> g'oyibona ko'rishib turganman tinchlik xotirjamlikda diydorlashib <laughs> turganman juda yam xursandman rahmat istaganni berasiz nargisni q muz tushyaptimishia qarzs qurs qars bormi akmal vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat cho'ka t ichki nizomi ichki qonun qoidalari bor xabaringiz bor ko'rgan bo'lsangiz bugun siz bilan bo'ladigan suhbat savol javoblar hech biri hech qaysi joyg kesib tashlanmaydi va shunday qilinadi ham faqat deyilishida emas agar ma'qul bo'lsa suhbatimizni boshlaymiz suhbat <rôlepot> boshidan bitta narsani aytmoqchiman agar mumkin bo'lsa hurmatli tomoshabinlar biz abduvasid bilan kursdoshmiz yaqin o'rtoqmiz shuning uchun suhbatimiz rasmiyatchilikdan yiroq bo'lish uchun samimiy suhbat bo'lishi uchun o'sha odatdagidek hayotdagidek kundalik suhbatimizdagidek <mimitation> sansirab <smol> gaplashaversak unaqa haligi bir rasmiy murojaat shartmas qalaysan akmal zo'r o'zi xonadonlar farzandlar charchamasdan shukur ijodlar akmal men hozir bir nechta tayyorlagan savollarim bor bu qanchalik ma'qul keladi yo ko'rsatuvni oxirida yoki bo'lmasam ko'rsatuv davomida tomoshabinlarimiz laklar dizlaklar bilan komentariyalar bilan bildirib qo'yishadi savoldan boshlaymiz nima qilingan ishdan nima qilinmagan ishdan akmal afsusda yashayapti bugungi kunda endi qilingan ishdan unaqa u qadar afsusim yo'q e, lekin qilinmaganlaridan afsuslar bor mm, masalan maktabda institutda mm, vaqtida olinmagan bilim ortga nazar tashlaydigana qirqqa qarab ketyapmizda o'zimni aybim bilan qilinmagan mm, deydigan bo'lsak afsusdanman qilinmagan ko'plab ibodatlar va yana qilinmagan rahmatli onamlarga keragicha balki vaqt ajrata olmaganligim akmal ko'pincha bir san'atga teatr san'atiga sadoqatli odamlar bilan gaplashganimda ular ham to'y hashamga borishadi yoki televideniyada boshlovchilik qilishadi yoki bo'lmasam kinolarda o'ynashadi lekin savol berilganda ular uchun qaysidir ma'noda eng afzali o'sha qiyinchilik bilan nina bilan qudduq qaziydigan joy bu teatr sahnasi deyishadi hakimali mirzo ham o'z vaqtida teatrda ishladi albatta guanjo tibbiyot klinikasi an'anaviy xitoy tibbiyotining samarali usullarini o'zida mujassam etgan guanjo tibbiyot markazida rematizm semizlik vazn yo'qotish nevrologiya buyrak kasalligi oshqozon ichak kasalliklari erkak va ayollardagi kasalliklar jigar kasalliklari bosh aylanish insult gemoroy buqo quloq tomoq kasalliklari yurak kasalligi teridagi barcha kasalliklar bel va umurtqadagi grijalardan va boshqa ko'plab kasalliklardan qiynalayotgan bemorlarga igna qo'yish bankali massaj mashhur dorivor giyohlardan hamda xitoy an'anaviy tibbiyotining o'ziga xos yo'nalishlar asosida shifo ulashadi davo muolajalari xitoydan tashrif şey buyurgan tajribali mutaxassislar tarafidan olib boriladi ganjo tibbiyot klinikasi ekraningiz ostidagi az raqamlarga murojaat qiling va dardingizga shifo toping nazarimda shamoldey tez o'tib ketdi uni teatrdagi hayotida keyin radio kino to'y hasham televideniya o'shanga berilib ketdi akmalga u yrdgi qiyinchilik og'irlik qildimi yoki ishonmadimi kelajakga yo'q teatr uh, respublika yoshlar tomoshabinlar teatri juda iloq kutib oldi hammasi yaxshi faqat bir narsani tushundim menda hamma bir kishi uchun bir kishi hamma uchun degan ishlash bo'ladiku jamoa unaqada unaqada sal yo'qroq ekanligini sezdim va repetitsiyalarga kechikish shunaqa holatlar kuzatildi va shundan keyin o'z arizamga binoan hech qanaqangi bir o'zini tanloviha o'z arizamga binoan respublika yosh tomoshabinlar teatrini tark etdim va o'sha paytda bizni radio orya <laughs> dona radiosini musiqa muharriri dilmurod abav tomonidan radioga taklif bo'layotgan <laughs> vaqtida kastingga bordim <laughs> u yoqda <laughs> o'tgandan keyin teatrdan bo'shadim va radio birta boraman bitta o'zim o'zimgaxon o'zimga bek ho'p umumiy qilib bir savol beraman akmal mirzo o'zini hayotini o'zidek hech kim bilmaydi baribir akmal mirzo uchun qaysi biri birlamchi qaysi biri birlamchi desam noto'g'ri bo'ladi qaysi biri akmal mirzoni akmal mirzo qildi radio televideniya kino yoki teatr radio asoslilik endi gapingbili akmal mirzo deyapsanda meni familiyam mirzayev bundan xabardorsan akmal mirzo deb endi mantiqan olib qaraydigan bo'lsak men akmal mirzo deb atalishim oryo davomida boshlangan mantiqan ham shu ikki ming o'n ikkinchi yilda teleboshlovchilikni boshlagan demak unga qadar akmal mirzo bor lekin kim u degan savol bor men hech ehtiyoj sezmasdim teleboshlovchilik yo bo'lmasa o'sha bosib kinoga tushish kerak o'sha paytda to'ylarga chiqardim to'y to'y olish to'ydagi narx navoga ham ta'siri yo'q edi u narsani faqat radioda chiqishim men radio boshlovchiligim bilan va aynan oriya dono radiosi boshlovchi ekanligimdan faxrlanaman bunday ishxonam ikkinchi uyim deydiku Men ko'pchilikka ishonmayman men boshqa faoliyat yuritayotgan joylarim unaqa emas yuritgan joylarim unaqa emas lekin radio men rostdan ikkinchi uyim uh, Mabodo hayotdagi hayot bog'boni degan qaychi berilsa akmalga hayotdagi ba nima ortiqcha narsalarni ozgina to'g'irlagan bo'lardi bugungi jamiyatdagi hayotda man o'zimni hayotimdagibu umumiy hayot mashhura o'quv markaziga barcha opa singillarimizni taklif qilamiz e 28 yildan beri o'z nomi bilan mashhur bo'lgan mashhura o'quv markazida 30 dan ortiq kasb hunar o'rganishingiz mumkin tikuvchilik kursida siz milliy va zamonaviy kiyimlar kundalik va oqshom liboslarini tikishni o'rganasiz ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling va ayollarga mos hunarga ega bo'ling kerak emas narsalarni qaylarni qaychilab to'g'irlash kerak yo'q u narsalar u qaychida o'nglanadigan narsalar emasular qaychi o'tmaydi yo'q qaychi o'tmaydi hop bolta bilan chopish kerak bo'lsachi yo'q bolta bilan ham o'tmaydi u vazifa yuklatilsa akmal hech narsa qilmaydimi yo'q endi u masalan aytaylik orol orol dengizini chelaklab suv tashib to'ldirib bo'lmaganda misolsan aytayogan narsani ham u bolta bilan to'rlanadigan narsa o'zini hayotidachi o'zini san'atdagi faoliyati hayotdagi faoliyatidachi masalan kino masalasi bo'ladigan bo'lsa man rasman qayerdadir ishlamaymanda kino masalasi rasman qayerdadir faoliyat yuritmaymanki va o'sha ishxonamni bir yildagi bir reja degan narsa yo'qda bir yilda sakkizta filmda tushishim kerak sakkizta film o'ynashim kerak oltita bo'lsa ham bo'lmaydi to'qqizta ham bo'lib ketishi kerak emas sakkizta unaqa gap yo'q aktyor kutadi doim yaxshi rol yaxshi rolni orqasidan <laughs> mo'may daromad menga pul qiziqmayde bekorga <laughs> aytibdi kim bo'lishidan qat'iy nazar birinchi qiziqadigan ha qiziqadi u kampitlar <laughs> qiziqyaptiyu <laughs> professional qiziqmaydimi keling k haligi nima deydi salfetka olib gaplashmaylik akmal to'ydan nimaga voz kechdi bugun yo to'y voz kechdimi akmaldan yo'q hmm. kimlardir to'yga to'yib ketdida o'shanig uchun ketdim deydi kimlardir yo'q deb yana boshqa sababli aytadi akamal nimani sabab qilib ko'rsatadi abdubos bu hozir juda balandparvoz gap bo'lishi mumkin biz e, mendirman jaloliddindan keyin e, ma'lum bir vaqt odamlar qo'lini bigiz qilib ko'rsatadigan bo'lib qoldikda ko'chada yurganda boshqada va biz aktyorlar jamoasi ko'p qayerga borsak ham birga borishga to'g'ri keldi va bunday ko'rinish soch soqol sochim bundan ham uzun edi soqolim ham bundan uzun edi endi hozir keyingi mavsumga ozgina vaqt borligi uchun sal kaltaladim o'sha paytda bir mashhurlik deydiku mashhurlik shunaqangi keldiki to'y organizatorlar bo'ladi telefonim tinmadi turkiyadan kelgan mana yaqinda birinchi noyabrda bir yil bo'ladi turkiyadan qaytganimiz tinmadi telefonim har kuniga ikkita uchtadan to'y bor har kuniga ikkita uchtadan to'y bor talab ha talab hozir ham ba'zilari men aytgan narxni bermadi ba'zilari endi hozir tasal tahlil qiladan ba'zilariga yaxshi boshlovchi yoki mashhur boshlovchi kerak xolosda aynan akmal mirzo emas tushunyapsanmi to'ldirish uchun faqat shu o'rinda ha u falonchi keldi degan narsa uchun u u meni gapiradigan gapim uchun emas va o'sha bir to'y masalasini piki deylika kelgandan keyin talab kuchaydi bu pik ertaga qaytishi borda men pikni to'xtatdim o'sha pikni to'xtatdim chunki yo pikda to'xtatishmi bu ikkilamchi bu birlamchisi bu ollohni yo'lida chunki endi teatr kino radio bu kasb bu o'qilgan va ıı, bunda ham masalan kinoda bo'ladigan takliflarda qahramon kim ekanligi o'sha film yoki serial mobaynida qahramon qanday ishlarni amalga oshirishi ahamiyatli men uchun endi har qanday rollarni ham o'ynamayman bu o'sha har tomonlama to'g'ri bo'lishi uchunda shar'an ham bizni qadriyatlarimizga ham to'g'ri kelishi uchun va kelajakda abduvos meni nabiralarim meni farzandlarim ko'rganda uyalish kerak emasda o'zi shundoq ham o'ynab qo'yilgan bitta ikkita rollar bor meni filmografiyamga nazar tashlaydigan bo'lsa u bir dunyo filmlar emas sanoqli filmda o'ynagan shularni orasida ham bir xiliklari borda uyalaman hozir shu hamma arxivlarda o'chib ketsa edi deb xullas to'y masalasida bo'ladigan bo'lsa avvalo ollohni yo'lida bundan voz kechildi chunki sir emas to'ylar qanday ahvolda bo'lishi va yana bitta sababi men bir yil turkiyada yurib oilamni juda sog'indimda va uzoq o'ylab oyla o'tirib tafakkur sog'inch bo'ladi farzanddan sog'inish qaytgandan keyin farzandlarim bilan bir dasturxon atrofida o'tiribmanda masalan hozir men ko'chaga chiqqim kelmayapti chunki bir yildan keyin ko'ryapmanda farzandlar masalan to'yga borsam uch soat to'rt soat ketaman man o'zbekistondaman keldim o'zbekistonga lekin uch soat to'rt soatm farzandlarimni uzoqda hozi yuraman toy to'y farzandga tarbiya beradigan prama vaqt bu to'y oyyo kechki ovqat vaqti biz abdubos kechki ovqatvq yigirma yil otarm otar yurib o'tkazib yubordika shu to'y vaqti o'tib ketyapti shu payt shu narsalar tarozi pallasiga qo'yadigan bo'lsa to'yga chiqish yoki yig'ishtirish u bosib ketdi bu tomon bosib ketdi birlamchini o'zi bosib turibdi ho'p sabablardan biri shu asosiysi shu alloh uchun qaytildi bu yo'ldan ya'ni to'y to'rkunlardan kino teatrlarda rol o'ynashna davom etadi albatta hop endi o'sha shariy yo'lda hisob kitob qiladigan bo'lsak qaysidir ma'noda to'ylarda mumkin emas lekin kinolarda rol o'ynash mumkinmi shunaqa bo'ati men hozir aytdim-ku, filmlarda endi men har qanday rollarni o'ynamayman har qanday rollar qanaqa har har qanday sahnalarni o'ynamayman masalan yomonlikka targ'ib qiluvchi yo' yomonlikka targ'ib qilishman masalan aytaylik yurtga qarshi yurtga qarshi rol bo'lsa ham u ha qahramon hozir tomoshabinlar aytishi mumkin subitay mangu bu yerda shunaqayu rolin deyishi mumkinda endi bu boshlangan ish uh, tushunyapsizmi bu boshlangan ish boshlangan ish nihoyasiga yetilishi kerak va u yerda ham unaqa o'sha paytdagi xorazm shohlar davlatiga juda bir katta zug'um o'tkazadigan qahramon olar hali ko'ringani yo'q o'sha bir ikki janglar bo'ldi xususan manguberdi bilan qahramon yutqizdi ukasi uzloq shoh bilan yutqizyapti unda ham aytmoqchimanki va men o'ynaydigan qahramonlar xudo xohlasa buyog'iga masalan erkak bo'lishi kerak chochiladigan g'alatiroq yumshoqroq yo'q hop masalan oilada oilali bo'ladigan bo'lsa bir latta qahramonlar emas erkalik hamiyati bor ha bu nima bu biz professional kasb men professional kasb deymizda yo'q endi professional ko'ryapmizda ustozlarni ko'ryapmiz ko'pchilikni ko'ryapmiz professional kasb deb o'ynab qo'yishgan bugun nevaralar bolalar uyalib yuribdida yo noto'g'rimi Doora. bu shar andan tashqari sharani qarashimizdan tashqari mentalitet bor o'zbekchilik bor kimdir o'ynar lekin misol uchun aytaylik yotoqxona sahnalari nigohimda bo'lmagan boshqa bir begona aktrisa bilan bu umuman katta haligi chiziqlar bilan x akmal tayyormi hozir gapirgan gapi ertaga tosh otilsa o'ynayotganlar bor shu rollarni murojaat qilsa akmal bizani haqorat qilgandek bo'ldi shu narsa mumkin emasmi desa keltirib bera oladi akmal tushunmadim hozirgi man shunaqa sahnalar o'ynamayman deyapti yoki man lekin kimdirlar o'ynayapti ku shu rolni o'ynamayman dedim agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz aviasales xizmatidan foydalaning aviasals yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin hoziroq telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib keng funksional xizmatlar hamda avia chipta narxlarining xilma xilligi bilan tanishib o'zingiz uchun qulay variantni tanlang aviasals bilan tez va arzon sayohat qiling yo o'sha xato ekanligini kimdir o'ynayotganlar bor bilim darajasi hozir akmal gapirib o'tirgan darajada emas kelib turib akmal keltirib ber shuni xatoliginizni keltirib bera oladi to'g'rimi shariy tomonlama bitta bitta narsa abduvos hozir kimnidir mana falonchi o'ynadi de yo'q unaqa deyilmadi lekin o'ynayotganlar borku kimlardir o'shalar murojaat bilan chiqsa akmal mana shunaqa dedingiz ustoz aka siz mandan oldin chiqqan odamsiz bugun shu narsada o'ynabman deyapsiz demak bu yomon ekan man shu yomonli tushuntirib bering desa tushuntirib berishga tayyor a shu nuqtai nazardan sora ho'p akbal bugun e, alloh uchun bu yo'lni tark etdim deb to'ylarni tark etganlar va faqat ayollar bor joylarga kirayotgan san'atkorlarimiz bor ular to'g'risida gaplashmoqchi şey emasman lekin akmalga ham bundoq olib qaraganda ichkilik yo'q davralar bo'lsada taklif bo'lsa boradimi xizmat qilgani yo'q endi bitta narsada bo'lishi mumkin shunaqa da davrlarham qachondir qachondir ortga qaytaradigan bu aytaylik -e reyting o'sha tepada tark etish u bir yilda ikkita uchta bo'ladigan u narsa bitta narsada kutish yomon va bitta qo'pol narsa aytaymi bugun har qancha yaltiroq qog'ozga o'ramang har qancha qalam babichka taqmang har qancha sochni allambalo qilib taramang har qancha yaltiroq tufli kiymang bu otar bu bu otar bu buni siz ham qilishingiz mumkin buni bitta bo'y bast kelishgan odam kimlar to'yda emas kimlar to'yda emas professional qiladigan ish bo'lmay qoldi bu tushunyapsizmi mana shunaqa bu o'sha birlamchidan keyingi sabablarda bu otar bu hamma qilishi mumkin bo'lgan higi to'rt muchasi sog'ki yetti muchasi sogki odam qilishi mumkin bo'lgan ishga aylanib bo'ldida so, endi okay. bundan chiqish kerakda bundan qachn kaç... bitta narsa abduvos san'atkorlar va otarchilar bo'ladi shu ketishda yaqin yillarda shunday ajralib shunday shakllanadiki otarchilar va san'atkor o'zi shakllanib bo'lgan lekin tan olinmayapti yo'q tan olinadi yani. ham hozir san'atkorlar ham otardida shunda shunday davr keladiki o'sha Uh, asl san'atkorlar ular ular otarga aralashishi bo'lsa ham juda qimmat juda bir baland narxda uni eshitmoqchimi uni eshitmoqchimi uni konsertida eshitsin masalan uh, bu bilmadim bugun san'atkorlarni umumiy qadri umumiy narxi degan narsa ham hozir o'ylantirmaydi ma'lum bir vaqtda o'ylantirdiki qiyinchilik deymiz to'g'ri hamma ham imkoni yo'qdir lekin masalan nafaqat qishlog'ida tumanidak mahallasi ko'chasida bitta har bitta ko'chalarda ikkita uchtadan shunaqangi imkoniyatga ega bo'lgan odamlar bor o'zbekistonni birinchi raqamli xonandasini to'yiga olib kelib soatlab qo'shiq aytirib qo'yish imkoniyatga ega bo'lgan odamlar bor o'zbekistonni har bitta ko'chalarida bor qishloqlar mahalla mahalla haqida gapirmadi ko'chalarda bor tushunyapsizmi endi qilinayotgan xizmat narxi bo'ladi to'g'ri o'sha qilinayotgan xizmatga yarasha u narx o'sha ajrashi kerakda misol uchun har jabhada har sohada o'sish ularni borligi ayb sabab emas ularni talabiga ularni xohishiga ho'p deb berish o'zini darajasini ko'rsatib qo'yish emasmi ming dollarga bir yarim ming dollarga hop deb qo'yish o'zini obrazini ushlab t turmayotganlarda emasmi xato e ularni so'rasangiz ular aytadi endi tirici xalqimiz o'ylash kerak odamlar o'ylash kerak yo'q odamlar o'ylash kerak hozir ming dollar ikki ming dollar o'zi asli odamla o'ylash kerak bo'lgan odamlar uchun ular o'ylash kerak bo'lgan odamlar uchun ming dollar hech narsa pul emas tushundingizmi ular <laughs> odamlarni o'ylayapmiz deyishadiku ular <laughs> o'ylayotgan odamlar uchun ming dollar <laughs> pul unaqa u katta pul emas u odamlar <laughs> uchun a imkoniyatlar har xilku tushunarli ho'p akmal hozir aytdiki otar otar yo'l bu otar deyildi akmal o'tkazgan faoliyatda yigirma yil mobaynida to'yga yurganda otarligini bilib turib majbur bo'lib yurdimi yo bilmasmidi bu yo'lni otar ekanligini tirikchilik uchun yurdimi shu paytga qadar xo'sh endi hozi e, yig'ishtirganm sabablarni aytdimku birlamchisinisini o'sha e, paytda tushunsam ham shu anqa eslamaslikka bir yil o'tkizib olay ikki yil o'tkazib obolay degan narsa bilan borku ehtiyoj demak a albatta omaygina pul topilardi endi mundaq o'ylab qarasak otarchilik qilib yurilganda bilib turib albatta otarchilik u otar u endi bugun shu narsa tushunib yetilyaptiki mana turkiyada yurgan davrim bir yil bo'ladigan bo'lsa kelgandan keyin bir yil bir 2 yil ikki yillardan buyon to'yga chiqmayotgan bo'lsam to'yga chiqib yurgan vaqtda menga keladigan moddiy mablag' qanday bo'lsi shunday xudo rizqni beradi qanday yo'l bilan bo'lmasin beradi u rizq sizga ajratilgan rizq boshqa odamga ketmaydi albatta sizga keladi uni qanday topish uni halol yo'l bilan harom va hokazo uni to'yga chiqib yoki bo'lmasa turkiyaga borib jaloliddin mendirman jaloliddin serialida o'ynab umuman bu ma'lum bir sababi qilinadi ma'lum bir sababi qilinadi o'sha berilgan rizq topiladi hozir masalan mana shu ikki yil vaqt ichida to'yga chiqqanimda mana buncha pul topgan bo'lardim astag'firillah iymon ham mana shundada shu to'yga chiqqanimda unday bo'lib ketardim bunday bo'lib ketardim yo'q shu mana shu shu rizq olinardi a bundan oshiq bundan kam rizq olinmaydi bu faqat sababi o'zgardi buni ishlab topilayotgan sabablari o'zgardi bo'ldi ho'p akmal turkiyaga borib mendirman jaloliddin yoki bo'lmasam karantin koronavirusni ham olib tashladik turkiyani ham olib tashladik shuni hammasini olib tashlaganimizda bugun otardan balkim kechilmagan bo'larmidi yo' qanaqa deb o'ylaysiz yo'q deylik bu sabablar bo'ldi menimcha deyapman yo'q xato qilyapman agar man hozir <laughs> mana <laughs> shunaqa bo'lsa ham ikki yil to'yga chiqmasam ham risqim keldi shubham yo'q ollohni bergan o'zi nasibasini alloh o'zi manzilini vaqtini topib beradi yetkazadi <laughs> lekin bular bo'lmaganda balkim akmal hali ham yurgan bo'larmidi ha sabab sabab o'laroq to'yga chiqib balki endi bu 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 ham xudoni bergan ne'matda bu ham dilga vaqtida solish yaratgan vaqtida bandam to'g'ri noto'g'ri bu yo'l deb to'g'ri yo'lga solishi bu ham bugun birinchi noyabrgacha o'tgan yil birinchi noyabrdan beri akmal to'yga chiqmayapti akmal shu darajada kattagin kamida bir yuz ming dollar yoki ellik ming dollar yo qirq ming dollar bilan yashash mumkin bugungi sharoitda yedirish ichirish bolalarni maktabda to'rtta bolasi bor shuni hamma muammolarni yechishi yo'lga yetadigan darajada mablag' topib keldimi yo boshqa narsadan foydalan yo ya endi men avval ham m faqat to'yga qarab qolmaganman avval ham man rada ishlaymanm undan tashqari birinchi noyabrdan beri o'zbekistonda ham bir ikki filmlarda tushdim endi bir ikki taklif ko'p faqat shu soqol olishga to'g'ri keldi endi mendermanni tasvirga olishlar davom bor ko'pini rad qilishga to'g'ri keldi lekin soqol bilan tushish ruxsat berilgan masalan buyuk jadid munavvar qori abdurashidxonov hozir jadidlar haqida filmlar olinyapti deyarli ko'pida munavvar qori rol bor u rol men o'ynayman davlat zakazi u ha davlat buyurtmasiga asosan bo'layotgan filmlar hujjatli filmlar <laughs> badiiy filmlar <laughs> undan tashqari man dublyajga boraman shunaqa ishlar va jaloliddindan ham qolgan qanaqadir ma'lum bir barir gonorarlar va alloh yetkazyapti akmal lirik chekinish deydiyu shu narsani hozir so'ramoqchiman manda agar turgan bo'lganda eski telefonim turgan edi akamalni onasi o'tgan kunda xabar topganimda taziya bildirganimda uni ovozini o'zida hamma narsa bor edida akmal hamma narsa bor edi ovozida man to'g'risi bugun suhbatda bo'lganim uchun emas bir kalo chumollarni uyi buzilib badanimdan o'tib ketganda akmal ozini eshitgandim shu telegramda ovoz bor shu uydagi telefon turibdi ko'chadan eshitganman akmal mana shunaqa taziya bildiraman deganimda de. uni o'sha paytdagi ichidagi kechinmasi faqat o'ziga allohga ma'lum bo'lgan hmm. akmal bugunga qadar kitob o'qigan bugunga qadar ijod e, qilgan ijodkor sifatida mana shu nuqtada jigarlari nomidan o'sha ona avlod tomonidagilar nomidan ukalari nomidan onasiga bir bag'ishlov qilib biron bir narsa aytib bersin endi Şimdi... onam rahmatli har bitta chiqishimdan xursand bo'lardilar har bitta chiqishimdan xursand bo'lardim birinchi efirga chiqqan vaqtimda mahallamizda ko'chamizda aytaylik bir yigirma beshta xonadon bo'lsa har bitta xonadonga uyimga yuirib y chiqan bu paytda andijonda baliqchidan baliqchidanman bora dona radiosi olmasi eshitilmas man aytdim shunaqa radioda chiqish boshladi eshitmaganlar aytdim va bitta ba'zida g'ashim kelardi ba'zida keyinchalik bu narsaga normal qarashni boshladim ko'chada birga yursak o'sha kasal bo'lgan vaqtlarda ham bolniцalarga borib gapirsak gapirsam doktorlar qayerdadir eshitganman qayerdadir ko'rganman desa onam og'zlarini to'ldirib maqtardilarda bu siz qanaqa bir odamsiz shunday yigitni tanimaysizmi bu oriyat dono radiosini boshlovchisi akman mirzo bu meni o'g'lim men bu yigitni onasiman shu endi men unaqa devermang derdimda unaqa deyvermang hijolat bo'lganimni chunki tanimasa agar tanimadim desa hijolat bo'lib qolmang ular hijolat bo'lib qoladi endi o'ylab qarasam ularga umuman ular uni tanish tanimasligi qiziqmas ekan men mana shu bolani onasiman bu meni o'g'lim deb faxrlanar faxrlanarekanlada va o'sha qishloqqa borsam ham andijonga borsam ham endi o'sha odamlar tanib bilib to'ylarga chiqishni boshlagan vaqtda qishloqdoshlarni ham bitta odat bor edi yani, og'riqli nuqtasi bo'ladiku odamni topiolishgan rahmatli onamni o'rtaga qo'yar to'yga endi qimmatli qilad boshqa qilad ha endi kelasanda endi mana shu yurt uchun xizmat qilmasang u nima qilib sen toshkentga borib artist bo'lib yuribsan shu odamlar ko'rsin bu faxrlansin kelasanda derdilar va endi o'sha to'y to'r u borgan to'y u bizni oilani to'yga aytganmi aytmaganman onam borardilar ko'rib qolsam to'xtardimda qiyin edi ularnioldiaayh oxiratlari obod bo'lsin juda men bilan ovunib qolgandilar umrlarini oxirlarida ham ketma ketma boyagi boyagi boshidagi afsuslardan bittasi ham shuki pul topib kelish kerak deb dori darmonlarga pul topish kerak deb to'yga ketardim ketma derdilar ketmadirdilar chunki odam sezadimi ketma gaplashib o'tiraylik qani edi tabiat qo'lidan kelsa abadiy etolsa seni umringni roziman roziman onajon iloji bo'lsa senga qo'shib bersa meni umrimni bir kechalik allang hurmati uchun yuz yillik umrimni bag'ishlasam kam ko'chirsam qalbingga qalbimni kuchin qarzim uzilmasdan qolur shunda ham mobodo bo'lsadim zo'r haykaltarosh senga yuragimdan yasardim haykal yo ya, gar bo'lsadim mohir bir naqqosh surating chizardim berib ming sayqal shu sher mana shu qismigacha bilaman bu she'r davom bor bu she'r davomi onam bilardi qayerda o'qisam shu she'r davom bor erkin komilovni eshitganman mana bunday mana bunday mana bunday mana bunday qarang haligacha yodlamaganmanda onani hurmati ham haligacha yodlanmaganman shu nimalardanda bu ham bu ham afsuslardan ozgina ko'ngillar ko'tarilarmid deymanda mana shu oxirigacha yodlagan chunki bundan buyog'ida yana onaga chiroyli ta'riflar bor shu lekin shukur qilaman nimagaki biz uch farzandmiz ukam bir singlim hammamizni to'ylarimizni ko'rdilar hammamizni ikkita uchtadan farzandlarimizni ko'rdilar lekin baribir yosh yosh ketdilar oxiratlari obod bo'lsin <laughs> rahmat akmal akmal odam bir marta o'ladi ruhi ming marta o'ladida hayot davomida yashash davomida akmal mirzoni ruhini ruhiyatini o'ldiradigan narsalar nima ruhiyatni o'ldiradigan narsalar böyle olur. Bu bir tane nasıl da sende aldım, doğru mu doğru bo'lardi suhbat bu falsafiylashib ketgansan ruhiyatni ruhiyatni e, sinishi masalan e, bugungi bo'layotgan jarayonlar shou hmm, biznes olami deylika shou biznes olamida e, buni ichida u professional faqat professional qilayotgan ish emas o'zi umuman o'shani ichiga otardan tortib va ko'p holatlarni e, biladida odamlar u yaxshi ish emasligini biladida qilayotganligi da bu ma'lum sanoqli odamlar emas ko'p odamlar oddiy haqiqatlarni odamlar tushunib yetmayotganligi tushuntirishsa ham qabul qilmayotganligi o'zini xulosasida oyoq tirab turib olganligi o'zini juda nimani man insonni xotiradigan bitta gap borda hammaning o'zining haqiqati bor hammaning o'zini hayolida haqiqati bor u ichida yuraversin o'sha haqiqati tashqariga chiqib hayotga tadbiq qilmoqchi bo'lgan o'zini haqiqatlari bo'ladida lgbtni ham haqiqati borda o'zini yani, keyin o'zi u haqiqatda uni tarafini oladiganlar ham bor inson huquqlari bir narsa bir narsa shu voqealarni kuzatib farzandlar farzandlari kelajagi haqida o'ylagani man farzandlarni maktabga olib o'sha maktabda varım, chiqayotganda ularni tashlab ketayotganda ularni uyga olib kelgan borayotganda ko'p o'ylayman man ularni kelajagi haqida ma'lum bir voqea hodisalar ular istiqomat qilayotgan hududda sodir bo'lyaptida va daxshatlisi battarlashyapti şey borgan sari battarlashyapti şey bu balki bundan ham battarlashar yana battarlash daom kuchayar sindiradi ruhiyatni mana shunaqa narsalar u faqat o'zimga bog'liq bo'lgan kichik kichik narsalar emas keng ommani o'ylab kimdir kimlardir to'xtatish kerak bo'lgan ishlar borda to'xtat bo'ldi to'xtatish kerak buni bo'ldi o'ylab o'ylab bitta narsa keladida hayolga bugun men farzandlarimga gapirayotgan tarbiya berayotgan vaqtda bitta gapni juda ko'p gapiraman o'sha ishni qilmasligingga u ishdan qaytishingga uni jinoyat ekanligi emas birinchi navbatda gunoh ekanligi qaytarsin seni tushunyapsanmi ho'p jinoyat bo'ladigan bo'lsa ma'muriy javobgarlikdir jinoiy javobgarlikdir ho'p ana o'n yil o'tirib chiqar yo bo'lmasa ma'muriy bo'ladigan bo'lsa qanchadir to'lar lekin gunohi o'chirilmaydi gunoh turibdi birinchi navbatda uni gunoh deb qaralsa u narsaga avtomatik ravishda u jinoyat ekanligi ahamiyatsiz nimada tunov kuni kimdir aytdi qizildan o'tish gunoh gunoh qizildan o'tish u qarama bu tomondan boshqa moshina kelyaptan yarim tun svetofor qizil to'xtash kerak u u birovni haqqi boshqa boshqa haydovchilarni yo'li u u vaqt qo'yilgan u qonun qoida qo'yilgan uni aytaylik mana juda tarbiyalangan tarbiyalangan hamma narsani joyiga qo'yib olgan deyiladi ovropa u kamera uchunda u u olloh ko'rib turibdi degan narsa yo'qda kamera uchun o'sha kamera uchun bo'lsa ham ular o'zini tarbiyalab oldi bizga olloh buyuk bir iymon degan ne'matni berib qo'yganku to'g'rimi ha o'sha o'sha ne'matni asosida olloh ko'rib turibdi deganda ishoning kamerani keragi yo'q kamerani keragi yo'q an jinoyat kodeksini u yodlab olish keragi yo'qui gunoh ekanligini bilish kerak o'zi ko'rinib turibdi u gunoh u shu farzandarimga tarbiya berayotgan paytda birinchi navbatda uni yoshiga qaraba shu kichkinarog'iga yomon bo'ladi bizni kattalar aytari bilasizmi yomon bo'ladi yomon bo'ladi kattaroqlarga gunohligi kichkinalarga yomon bo'ladi yomon bo'ladi shunaqa tomonini olish keyin yana qaytaraman u jarimasini to'lanadi ozodlikdan mahrum ma'lum vaqt o'tirib chiqadi gunoh turibdi gunoh turibdi masalan u haligi o'g'irlik ma'lum bir mayda bezorlik yoki bo'lmasa ma'muriy javobgarlikdir bo'lmasa qanchadir o'tirib chiqa o'g'irlik qildi u u o'tiribdiu javob bo'ladi u va u yoqda falonchi o'n besh sinutka o'tirib chiqqan o'sha gunoh ekanligini qaytaraman tushunib olinsa miyaga singdirib olinsa avtomatik ravishda qaytadi osha ish qilishdan endi ko'pda bu narsa mana nimani korrupsiya haqida gapiryapmiza korrupsiya haqida to'xtamasdan bong urilyapti bong urilyapti bong urilyapti bong urilyapti ular ustamon deb o'ylaydi qo'lga tushmasa hech kim bilmasa yo halo yo' uni javobi har bir tiyinma tiyin kameraga ishonib kameradan qo'rqib qilinmagan yoki qilingan xatolar hech qanaqa ajri <rium> yo'q demak undan emas allohdan qo'rqib qilingan ishda savob ham ajri ham bor umumiy qilib aytganm kamerada tushgan xatolar uchun jarima to'laysiz lekin akmal mirzo aytgandek gunoh yoziladi birovni haqqini evaziga <Safe révata> qilingan xato <mimido> uchun <tos fum> albatta <steala> <girata> keyingi <umid> <tosodini> savolga o'taman akmal akmal mirzo oilasida boshqaruvchi mehribon ota yoki muhabbatga boy er qaysi biri birlamchi yoki qaysi biri ustun turishini xohlaydi mana shu sanaganlari yo ikkovini umumlashtirib mehribon oila boshi alohida boshqa yo oila boh farzandlar uchun ota turmush o'rtog'i uchun yo endi yo bu katta oilamizda u oila boshi ham emas mn meni boshimda allohga shukur otam bor kichik oilamda mehribon oila boshi bo'lishga harakat qilaman akmal shunaqa bir xunuk so'zlar shunaqa bir xunuk hislatlar borda bu xunuk so'z va hislatlarga akmalni qarashi va o'zi ham duch kelganmi degan savol bergim kelyapti ikki yuzlamachi vijdonsizlik xiyonatkor mana shu so'zlarga qarashlari shu holatlarga shunaqa hislatli odamlarga qarashlari va shunaqa odamlarga duch kelganmi akmal ha u odam kunda duch kelishi mumkin mana masalan xiyonatkor albatta xiyonatkor deganda bu juda katta mablag'a otib ketishi yoki bo'lmasa er xotin er xotin bir biriga xiyonat qilish emas bozorda bitta odam bilan masalan aytaylik bir mashina kelishib qo'yildi qanaqa kelishib qo'yildiki falonchi narxiga deyildi u bittasi kelyapti sal qimmatroq narx beryapti va xiyonat qilyapti u xiyonat qilyapti endi bu narsalar u kundalik hayotimizga kirib duch kelib qolgan paytda qattiq bir hayratga sabab bo'ladigan emas ko'p narsalar va kimdir majburlikdan kimdir kasb qilib olgan ikki yuzlamachi deylika shunday odam borki shunday odamlar borki uni ikki yuzlamachiligi senga keltirayotgan foydasini o'zgarib boshqa bo'lib qolishigacha unaqa ahamiyati yo'qda bilasani ikki yuzlamachi odam u ikki yuzlamachi odamda masalan aytaylik u vulkanzasiachi uni ikki yuzlamachiligi sen borib mashinangni shinasini nimadir ta'mirlab berishiga unaqa ahamiyati yo'qda o'sha odamdagi bor u sifatni men bilan munosabatidagi daraja borku qanday munosabatga kirishyapti مثلن, 음... بو بو <ini> u ahamiyatli masalan bu hamkasb bo'lib qoladigan bo'lsa voz kechiladi a munosabatga kirishilmaydi chunki har kuni ko'rishishga to'g'ri keladida de bunaqa odamlar ko'p uchragan ha a uchrab turadi uchraydi yana bir bor ta'kidlab o'tamiz azizlar aslida akmal mirzayev lekin elimiz yurtimiz ichida akmal mirzo nomi bilan <Bilder separate> hammaga ta'lim tanilgan inson do'stimiz kursdoshimiz akmal mirzo bugun suhbatdoshimiz biz olayotgan manzil bu toshkent restorani alla diabet bu сахар kasalliklari uchun foydali dori vositasi o'zimizni aptekalardan so'rashinglar mumkin narxi bor yo'g'i 50 ellik besh yuzming akmal biz ijodkorimizbi e, birgalikda youtube kanalimizga savol yo'llang deb qo'yganmiz va savollar kelgan demak akmalga befarq bo'lmagan muxlislar tarafidan kelgan savollarni o'qishni boshlayman sirojiddin vafoyev degan nik ostida aktyor sirojiddin vafoyev bu yigit aktyor buxorolik juda ham mahoratli aktyor agar shu odam bo'lsa albatta e? assalomu alaykum akmal og'a umumiy baho aniq bu sirojiddin vafoyev uh, umumiy baho beringchi aktyorlik mahorati masalasida turkiyaliklardan ortdamizmi tengmizmi yoki mahoratliklarmizmi birinchi savollarga javob bering aktyorlik mahorati bobida uh, ortiqmiz aktyorlik mahorati bobida o'zbek aktyorlari kuchli faqatgina qaytaraman aktyorlik mahorati bu formada turish qaddi qomat u xillar haqida gap ketmayapti bo'y bast haqida gap ketmayapti ko'rinish haqida aktyorlik mahorati haqida gap ketyapti o'zbek aktyorlari kuchli aktyorlar masalasida eng kuchlilar tarkibi qatnashdimi sizningcha deyaptilar aktyorlar taeg kuchlilar bu bitta gapda o'rtoqlar bu futbol jamoasi emas bu bu futbolchi o'zbekiston milliy terma jamoasi emas bu eng zo'r futbolchilar o'ynatadigan bu kino u u misol uchun aytaylik misol uchun aytaylik chingizxonga zo'r aktyor mana eng mahoratli aktyor <laughs> deb ulug'bek qodirovni chaqirmaydiku to'g'rimi endi u yerda qahramon bor o'sha qahramonga tushadigan aktyor bt umumiy savol berilyapti mana shu manguberdi serialda kuchlilar jamoasi yig'ildimi bitta narsa abdubos bu yer bu kinoda kuchli tarkib kuchsiz tarkib degan narsa bo'lmaydi munosib mos tarkib degan narsa bo'ladi shunaqa bo'ldimi aktyorlar mos ho'p to'g'risini aytasiz degan umiddaman achchiq choy singari deb qo'ybdilar o'sha aktyor dedinizu nima edi otlari siroinov assalomu alaykum savolim akmal akaga bu akani men turkiyada ko'rdim magazinda va salom magazinda salom berdim keyin so'radim rasmga tushsak bo'ladimi deb akmal aka unamadi afsus u aka bunchalik kibrli ekan debdilar shamsiddin g'iyosov bo'lganmishu holat bo'lmagan endi bu yigitga meni aytadiganim unday holat bu, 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 bu kibrdan emas uh, boshqa aktyorlarga emas menga filmda soch ulashgan e, o'sha qahramonni sochi uzun bo'lgan soch o'zimni sochim kalta bo'lganligi uchun soch ulashgan u soch har kuni syomkaga borgan payt ulab qo'yishmasdi u ulangan u turardi oylab turardi o'zimni sochimda va menga man qilishdi ana shunday soch bilan suratga tushish suratga tushganda çüş, ham uh, instagramga qo'yish ijtimoiy tarmoqqa joylashishni man qildi shu narsa sabab men o'zim uh, tushgan rasmlarni ham o'sha paytda uh, instagramga qo'ymadim keyinroq ruxsat berganda qo'ydim ye bu yigit bilan um, o'sha paytga to'g'ri kelib qolgan bo'lishi mumkin qanaqa bol uh, hozir <laughs> ho'p rasmga <laughs> tushamiz keyin besh oydan keyin qo'yasiz u gaplar <laughs> oshishadia chunki ko'chaga ko'p tushildi yo'q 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 deyildi xolos u rasmga tushmaslikunaqa kibrlilikemasdir <laughs> menimcha obid ahmedov abduvosid aka shu savolni bering akmal akaga savol tushgan serialingiz uchun pul oldinglarmi hammasinimi deb ta'kidlaganlar va javohir aka nega eshak to'g'risida aytgan hikoyasini bir biz bildik va shuning uchun rostini ayting serial sizlarga kutgan muvaffaqiyatni bermadi ha desangiz aldagan bo'lasiz xalqimiz ko'rgan bo'lsada esidan chiqarishiga sabab nima deb o'ylaysiz endi moddiy tomonga keladigan bo'lsak har bitta aktyor alohida alohida gaplashgan bu omma bo'lib umumiy gaplashadigan masala emas puli meni jaloldin mangu berdi serialini birinchi mavsumidan gonorar masalasidan norozichilik joyim yo'q hozircha qanaqa nimagaki men ozodbek nazarbekov jamoasi bilan bu manguberdi birinchi marta endi yaqinda ishlagan odam emasmanda yigirma yildan beri bu jamoa bilan ozodbek nazarbekov jamoasi bilan manguberdi jamoasi bilan emas ozodbek nazarbekov o'zlari bilan a aytaylik o'zaro aka ukachilik bir birimizni yaxshi yomon kunlarimizda ishtirok etish shu masalalardan u odamda masalan qolib ketadi ertaga nima unaqa shubha yo'q va shu paytgacha olgan mablag' yuribmiz endi javohir zokirov u o'zini masalasi un uchun siz javob bermaysiz u uchun men javob beraman bu uni jahir zokirov o'ziga berganingiz ma'qul endi uni esda qolarli esda qolmasligi bu shu so, ja paytgacha uh, bu, uh, bu darajaga chiqquncha etapma etap keradigan seriallar bo'lishi kerak edida boya bekorga aytmadim achinarli tomoni borda mana hozir uh, shu yozgan odamga professionallarga ham hop topib ber xato kamchiliklarni topib ber deysangiz bir aytarli vaj ko'rsatmaydida a endi odamlar boya aytganimdek şey o'sha ikki uch yuz dollarga olingan seriyasi ikki uch yuz dollarga olingan komputlardan iborat bo'lgan seriallarni televizor tagiga yotib olib ko'rayotgan bo'lsa ayb bizda emas emasu to'g'rimi xuddi shuni uh, endi bu bu tarixiy bu tarixiy Iı, serial va bu bir marta qo'yilib bo'ldi olib tashlanadigan yoki bo'lmasa o'chirib yuboriladigan ertaga telekanalla hech qaysida qo'yilmaydigan ish emas bu qoldi o'zbekiston tarixida bor jaloliddin manguberdi haqida serial boshlandi birinchi mavsum olib bo'lindi ikkinchi uchinchi xullas mavsumlar xudo xohlasa davom etadi tomoshabinni hamma emas ko'plab tomoshabinlarni tomoshabinlik saviyasi shu darajada bo'lib ketdiki afsuski aytganimdek 'h judayam neprofessional olingan havaskorlar tomonidan olingan narsalar bilan havaskor telekanallar tomonidan namoyish etilayotgan seriallar o'rganib qolindida o'sha darajasida uni fikrlash shu darajasida u tarix qiziq emas aaval hozir mana shu o'rinda ko'rgan odam aytolaydi uni havaskor deb bitta bo'lsa ham shu serial ma'qul kelmagan aytish mumkinmi eslash nima mana mana bu serial misol uchun deb olamizmi hozir tomoshabin aytadi qaysi serial to'g'idi gapiryapti bu bugun hozir efirda ketayotgan sakson foiz seriali nomunaviy shart emas yo'q endi u nomano u mana bu hozir hop bu gapni gapirsam qara hozir shu gapni gapirsam u rivojlanib ham qolmaydida ho' man bu yoqda gunoh ortirib nima qilaman tushundim sakson foiz serialapt demak yigirma foiz yaxshisini eslab o'tiyk qaysi birlari yaxshi masalan nima yaxshi seriallar olyapti ozod shams yaxshi seriallar oladi va yigirma foiz ichida yigirma foiz ichida yaxshilar ha mana nimasi prodyuseri ruslan mirzayev u murojaat qiladi professional gaplashadi aktyorga shunaqangi murojaat qiladiki uni toptamaydi palanchi ham o'ynayaptiyu anaqa unaqa demaydi hurmat qiladi aktyorni aktyordek ko'radi bitta misol keltirdim xolos bor ko'p yaxshi yigitlar yaxshi qizlar olayotgan yaxshi serial olayotganlar bor lekin ush ham telekanallarda ba'zilariniki ular professionallik tomoniga yaxshi e'tibor qaratilganda ssenariylari zo'rda u juda unaqa bugungi saviyasi past seriallar kabi tomoshabemasdir ну lekin anavi rejissyor ertaga uyalmaydida bu meni ishim degani uyalmaydigan ishlari afsus bozorjon unaqa chaqqon emas tomoshabinni oldida muxlislar o'i an shu o'rinda savol bersam mai mendirma bilan filmini bir haftada bir marta qo'yilishi va oradagi birinchi mavsum bilan ikkinchi mavsumni tafovuti shu darajada katta bo'lgani muxlislarni unutishiga ham sabab bo'lgan misol man ko'rdim haftada bir marta bo'lsa ham men man shu mana shu serial bo'ladi man qizaman полный ko'rdim lekin nima deydi birinchi qismida nima bo'ldi, bir haft anaqaku eslab olamanda boshlangandan keyin lekin men ikkinchi mavsumni kutyapman shuncha payt kutdimda chiqmayapti shu darajada odam shu vaqt mobaynida unutish bo'lyapti odamlarda birinchi mavsumd shuni unutmaslik uchun ketma ket endi bitta narsada bir narsa qachongacha arzon seriallar u har kuni berilayotgan bu seriallar har bitta qismi har bitta qismi bir necha yuz ming dollarga tushgan o'zbekistondagi mana hozirgi seriallarni xafa bo'lmang u bir yilda uch yuz oltmish besh seriya kelsa uch yuz oltmish besh seriyasi yuz ming dollarga tushmay aylanmaydi bu bitta seriyasi bir necha yuz ming dollarga tushgan bu qanaqasiga bu har kuni bu o'n beshta o'n uch kun tugaydi bo'ldi bir yil yurganmiz o'n uch kunda unda ham tomosha qilish o'tdi ketdi oradagi tafovutchi ikkinchi mavsumni boshlanishiga e, endi u mablag' mablag'yotibdi buni tagida bu oson bitiradigan ish emas bu yo o'sha to'g'ri mablag' taraflari bor odamlarni unutishga sabab shu shular ham şun, sababemasmikan apn yo'q unutadigan e, odam unutadigan odam ko'rgani yo'q uni qiziq odam bu tarixga qiziq odam masalan o'zbek kinosi haqida qanaqadir bir aktyorlar haqida hech bo'lmasa xulosalar chiqarib olmoqchi bo'lgan odam u ko'rdi xulosasi turibdi u odamni biz bunda tushsak ham tushmasak ham u o'zini xulosasi bor нормалнgina xulosasi bor bu efirga u yalinmaydiyu hojiboy tajiboyev rahmatla aytganda uymay yuramizmi endi o'ynab beraylik mana shu sahnasini o'ynab beraylik bitta nonga xudo saqlasin hop assalomu alaykum akmal mirzon qattiq qo'l xarakterli tashqi ko'rinishidan yoki hayotda ham shunaqami endi man o'ylayman erkak shunaqaroq bo'lishi kerakda qattiq qo'lmi ha erkak shunaqaroq bo'lihk uyda ham shunaqami albatta bu endi joyiga qarab uyda endi o'tiringlar jim o'tiringlar sizlar bilan hozir majlis qilamiz jim o'tiringlar faqat manga qarab o'tiringlar nafaso unaqa emas ko'ngilga tegmasin jayrona aliyeva assalomu alaykum iltimos savolimni o'qing bu kishini rollari yoqmaydi rolni yaxshi o'ynamaydi iltimos kinoga tushmasin ayting debdilar jayronaga javobingiz endi men hammaga yoqmasligim aniq men hammaga yoqmasligim aniq chunki ma'lum shunaqa vaziyatlar bo'ladi to'rtta farzandimi bittasiga yoqmay qolamanda o'sha vaziyat nuqtai nazaridan umuman emas o'sha vaziyatda bitta bittasiga yoqmay qolaman men bu qizga va judayam yana ko'plab odamlarga yoqishga majbur ham emasman endi yoqtirmasligiga sabab o'ynagan aksar rollarim salbiy rollar endi rolni qay darajada ijro etish bu personajni yoqtirish yoqtirmaslik degan narsa bor va rolni qay darajada ijro etisha buni bu hozir yozayotgan odamni fikr u masalada meni rolni professional yoki noprofessional ijro ijroyotganimni tahlil qilyapti aytaylik bu bu sohani odami bo'lmasa u fikri bir tiyin man uchun hmm. tushunding bu sohani odami bo'lmasa bu, bu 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 bitta narsa bu kasb bu kasb bu, kas bu. Kas bu. bitta doktor operatsiya qildi men borib ey yoqmadi manga operatsiyangiz siz umuman qilolmasngiz operatsiyani nimaga bu unq narkoz qilib operatsiya qilib narkozsiz operatsiya qilsangiz bo'lmasmidi demaymanm men borib to'g'rimi u tomosha u yoqdi yoqmadi aytishi mumkin haqqi bor haqqi bor lekin to'g'ri o'ynadi noto'g'ri o'ynadi bu kasb e, uni isbotlab berilishi kerak bu joyda mana bunday bo'ladi mana bunday bo'ladi mana bunday bo'ladi degan narsa bo'lishi kerak u masalada u masalada bu filmni rejissyori bor turkiyada katta rejissyor o'zbekistondan tarjimonlar umuman badiiy tomonlarga qaraydiganlar tushunarli assalomu alaykum men samarqanddan qoraboyev vohidjon savolim shundan iboratki birinchi muhabbatingiz haqida aytib bering javob uchun oldindan rahmat debdilar vohidjon qoraboyev keskin burilish bo'ldi birinchi muhabbatimni yashayapman sobirjon jalolov assalomu alaykum va akmal mirzo so, savolim shuki messi barsadan ketganda nimalar alam qildi hech narsa alam qilgani yo' chunki messi barsada o'ynayotgan vaqti ham bir yil bir yildan oshiqroq vaqt bo'ldi yo ikki yil ham bo'lib qolibdi men uh, futbol ko'rmayapman qanaqa futbol ko'raman futbol ko'raman o'zbekiston milliy terma jamoasi o'yinlarini ko'raman bir vatanparvarlik ruhida va unaqa ketini quvib soat ir yarimi bo'lardi unikki yarima bo'lardi yo'q unaqa oldin shunaqa bo'lardi hozir ishoning man barselonaga muxlislik qilarddimda hozir ham masalan klublar o'rtasida bo'ladigan bo'lsa muxlislik bor lekin barselonada hozir kimlar o'ynayapti kimlar ketdi yaqinda eshitdim grizman ketdi messi ketdi kimlar xabarim yo'q shodiyor obidov assalomu alaykum yaxshimisizlar nimaga jaloliddinni o'zbek aktyori o'ynamadi sababi yo'qmi o'zbek aktyorlari demoqchilar ikkinchi faslni olmanglar bo'ptimi deyapti <laughs> xo'sh endi javob imro kvljim hmm, zo'r yigit yaxshi yigit turk bizni hamkasbimiz jaloliddin manguberdin o'ynagan o'sha aktyorni jaloliddin manguberdida qiyofasida hech kim yoqmadi menga degan narsani eshitmadimda balki bu bordir kimgadir yoqmagandir yoqmadi degan narsani eshitmadim endi tanlovlar ichida shu bolaga nasib qitdi jaloldi manguberdi man sizga bitta savolda ko'rdiza o'sha bo'y bastni o'sha ko'rinishni man bir yelkasida kelsam kerak sizga savol mahorat bobida demayapman savlat jasad boru savlat bormi o'zbekistonda shunaqa aktyor endi ikkinchi faslini bu o'zimiz bilamiz o'zlari bilishadi oladimi olmaydimi bu yoki siz hal qilmaysiz ular aniq hal qilmaydilar intrigant z deb nomlangan nikoostida savol assalomu alaykum hilol nasim filmida rol o'ynaganingizdan afsuslanasizmi hilol nasimov filmida rol o'ynaganimdan afsuslanmayman lekin mana aynan hilol nasimov filmida rol o'ynaganimdan emas o'sha qahramonni şey o'sha qahramonimni şey ma'lum bir e, ma'lum bir gaplari e, ma'lum bir xatti harakatlari e, va professionalizm yetishmasligi chunki birinchi ishim oдноklasник e, tu bo'ladigan bo'lsa o'sha şey joylar lekin keyingi e, yana bitta bir filmlarda o'ynadim kichkina bir epizodda nafsdanaman parik kiyilgan eda chunki u yerda bitta narsa o'sha ekranda ketayotgan vaqtda kulgiga sabab bo'ldida u qahramonn paydo bo'lishi balki shunaqa mo'ljallangandir u bir terrorist roli edi shu endi aynan hali bitta bitta rejissyorni filmlarida tushganim uchun emas u o'sha o'sha rejissyorni filmidagi obrazi ha shu u nimani u rejissorni nimasida tushish emas assalomu alaykum meni savolim jaloliddin manguberdi seriali nima sababdan to'xtadi va qachon davom bo'ladi ochiqchasiga dangal javob kutaman ozodbek nazarbekov o'zidaz bil o'ziz bilasiz ozod nazarbek qachon bo'lishi shunaqa deb berilganda bugun juda yam ko'p savollar kelgan bu suhbatdosh bo'lgani uchun emas qilingan mehnatlari akmalni qilgan ijodlari evaziga kimlardir shu kuzatuvchi bo'lishgan va o'shalar tomonidan savol yo'llanganda ana shu savollar tanlab tanlab berildi sababi qaytarish bo'lib qolishi mumkin yoki noma'qul kerak savollar bo'lishi mumkin saralangan shu savollarimizga men bergan savollarimga javob uchun katta rahmat va suhbatimiz yakunida beriladigan savolimiz bor bugun bugun emas o'sha uch to'rt kun bir haftadan beri akmal bilan suhbat qilamiz deganimdan beri agar borsam manga shu savolni bersa man javob bor mana bunaqa javob berardim deb o'ylagan xayoldan o'tgan savol bormi man bermadim shu savolni o'sha anovi o'sha gaplashganimiz manzurani ha darvoqe o'rtoqlar manzurani efirga ketgandan keyin akmal mirzo manga kichkinagina to'ldirish qilib o'tdi o'sha mavzuda gaplashamiz dedik esdan chiqdi shu mavzuga qaytaylik ayting o'sha fikrni o'sha manzura bilan bo'lgan suhbatda shunaqa savol berdinki oldingi ki, hayosiz kiyimlarni nima qildingiz bugun degan savol mazmunan shunaqa mana shu o'rinda bitta savol keldi o'sha paytda shahvoniy kiyinib yurgan paytlaringizdagi de, kiyimlarni nima qildingiz yaxshi savol bo'ldi o'sha paytida tarqatganman chunki juda ko'p edida sotolmadim isman sotish siz o'zingiz kiymagan narsani birov kiyishiga berdizmi nima yomonmi unda yaxshi bo'lsa nimaga o'ziz kiyib yuravermadingiz bilmayman ko'pini tarqatib yubordim yoqib yuorish kerak edi u kiyimlarni tarqatdim dedi nimaga yoqormadiz yana kimnidir gunohkor bo'lishiga sabab bo'lish va men so'nggi paytlarda internet kanallarida xususan youtube kanallarida bo'layotgan ko'p suhbatlarni ko'rib tepa sochim tikka bo'lyapti shu jumladan ko'rmaslikka qaror qildim nimaga mana kuni kecha ham bo'lgan voqea abdubos san aktyorsan jurnalist ham bo'lishing mumkin lekin prokuror emassan san yoki sud sudya emassan san yoki tergovchi tergovchiemassan san yo bitta masjidni imomiemassan san manzurani masalasi bo'ladigan bo'lsa masalas. yoqib yboring o'sha masala bo'yicha shu kiyim masalasi bo'yicha yoqib degan joyi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bir kiyim hadya qilishadida yo uh, umar roziyallohu anhu keladilarda yo rasululloh shu elchilar kelyapti juma xutbalarida kiysangiz uh, deb bir kiyim beradilar ipakdan qilingan kiyim bo'ladi ipak matosidan qilingan kiyim bo'ladi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki erkak kishi uchun mumkin emas harom ipakdan qilingan kiyim kiyish harom mumkin emas deb qaytaradilar oradan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin o'sha kiyim payg'ambar sallallohu vasallamga boshqa tomondan hadya bo'lib keladi o'sha matodan o'sha kiyim o'sha kiyim o'sha ipakdan qilingan kiyim payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu kiyimni umar roziyallohu anhuga sovg'a qiladilar keyin umar roziyallohu anhu aytadilarki yo rasululloh siz ipakdan qilingan kiyimni mumkinemas dedingiz harom qildingiz harom qilindi lekin manga sovg'a qilyapsiz desa yo umar buni kiying deb bermadim sizga buni hadya qildim deydilar harom qilingan narsa u yoqi yuborilmayapti u sani ta'biringbila aytganda u yoo qaytarib yuborilmayapti mukinmas hadya qabul qilinyapti endi u seniki manzurani holatida u hadya o'ziniki u umar roziyallohu anhu bir mushrikka mushrik qarindoshlariga beradilar ular kiyib yurdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamki qilingan hadya mumkin emas degan libosni kimga sovg'a qilyapti va qanday bu masalasi qanday ko'rilyapti lekin esa bu yerda o'tirib olib uni yoqiunda olib bundan ehtiyot bo'lish kerak bugun tilga ehtiyot bo'linmayapti bugun choplyapti u keskin fikr bildir har bitta sohani egasi bor xuddi boyagi sizni ijroingizni degan so, bu bitta kasb deyapmizmi bu bu katta kasb shariat ilmi katta kasb u hali keltirib berilmasa bugun so'z erkinligi deb imkoniyat berildi deb qilinayotgan buni suiste'mol qilinayotgani boru boyi ruhiyat sinish haqida gapirdingiz undan ham sinayapti hozirgi keltirgan hadis dalili bormi tushli hozir man aytib beraman shu joyga maslahatlashdim keyin hozir man bir narsani aytib o'taman tomosha qilib turganlar akmal mirzo manga telefon qilgandan keyin mandan akmal mirzodan aqlliroq bo'lgan odamlarga mana shu masalani yechimini so'radim ya'ni din sohasida javoblari agar mana shunga kommentariy yozasizlar <laughs> man yana bir marta aytaman o'zimni oqlamoqchi emasman akmalovgi rad etmoqchi emasman qori aka bir mavzu bor mana shu mavzu haqida alohida gaplashmoqchiman siz bilan va bu mavzuni gaplashishdan oldin mana shunga bir tushuncha berib ketishingizni iltimos qilgan bo'lardim chunki siz ilmli insonsiz kitob o'qigan insonsiz birinchi sizga mana bitta audio yozuvni qo'yib beraman buni eshitasizda va bu hadisni biz boshqalarga ham yetkazib qo'yishimiz mumkin xato bo'lsa yetkazib qo'ymasligimiz uchun va bu qanchalik o'rinli yoki o'rinsiz ekanligini aytib o'tishingiz kerak bo'ladi marhamat shu manzura bilan bo'lgan suhbatda shunaqa savol berdimki oldingi hayosiz kiyimlarni nima qildingiz bugun degan savol mazmunan shunaqa tarqatdim tarqatdimdedi nimaga yoqiyubormadingiz yana kimnidir gunohkor bo'lishiga sabab bo'lish va hokazo abbos san aktyorsan jurnalist ham bo'lishing mumkin lekin prokuror emassan san yoki sudmas sudyaemassansan yoki tergovchimassansan yo bitta masjidni imomimassansan manzurani masalasi bo'ladigan bo'lsa yoqib yuoring o'sha masala bo'yicha shu kiyim masalasi bo'yicha masalas yoqibogdegan joy payg'ambar sallallohu alayhi vassallamga bir kiyim hadya qilishadia uh, yo umar roziyallohu anhu keladilarda yo rasululloh shu elchilar kelyapti juma qutbalarida kiysangiz uh, deb bir kiyim beradilar ipakdan qilingan kiyim bo'ladi ipak matosidan qilingan kiyimbo'li payg'ambar sallallohu alayhi vassallam aytadilarki erkak kishi uchun mumkin emas harom ipakdan qilingan kiyim kiyish harom mumkin emas deb qaytaradilar oradan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin o'sha kiyim payg'ambar sallallohu alayhi vassallomga boshqa tomondan hadya bo'lib keladi o'sha matodan o'sha kiyim o'sha kiyim o'sha ipakdan qilingan kiyim payg'ambar sallallohu alayhi vassallam bu kiyimni umar roziyallohu anhuga sovg'a qiladilar keyin umar roziyallohu anhu aytadilarki yo rasululloh siz ipakdan qilingan kiyimni mumkinemas dedingiz harom qildingiz harom qilindi lekin menga sava qilyapsiz desa yo'q umar buni kiying deb bermadim sizga buni hadya qildim deydilar tushunyapsizmi harom qilingan narsa u yoqi borilmayapti u sani ta'biringni aytganday u yoma qaytarib yuborilmayapti bizga mumkin emas deb hadya qabul qilinyapti endi u seniki manzurani holatida u hadya o'zinikiu umar roziyallohu anhu bir mushrikka mushrik qarindoshlariga beradilar ular kiydirdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamki qilingan hadya mumkin emas degan libosni kimga sovg'a qilyapti va qanday bu masalasi qanday ko'rilyapti lekinesa bu yerda o'tirib olib uni yoqibyommi undan olib bundan bu bu katta kasb shariat ilmi katta kasb u hali keltirib berilmasa bugun hozirgi plural还是... keltirgan hadis dail bormi hozir m aytib beraman shu joyga maslahatlashdim kein hozir man bir narsn aytib o'taman tomosha qilib turganlar akmal mirzo manga telefon qilgandan keyin mandan akmal mirzodan aqlliroq bo'lgan odamlarga mana shu masalani yechimini so'radim ya'ni din sohasida javoblari agar mana shunga kommentariy yozasizlar man yana bir marta aytaman o'zimni oqlamoqchi emasman akmalovga rad etmoqchi emasman haqiqatdan agar manzura o'sha boshqa din vakillariga mumkin qilingan odamlarga berilgan bo'lsa man manzuradan uzr so'rayman yo'q abdubosid men uni kimga berganligi haqida muhimligi uunda ketmayapti yoqib yuboring degan gap maqsadni tushundingiz ho'p maqsad ig'vo fitna emas maqsad mana shu aytib o'tilgan hadis deyaptilar bu hadis bormi yo'qmi biz buni odamlarga e, tarqatib xato qilib qo'ymaylik degan ma'noda aytyapman man to'g'risini aytsam bu hadisni ko'rmaganman eshitmaganman to'g'risini aytishim kerak bu narsani aniq bir fakt bilan aytadigan bo'lsam bu endi yani maddohlik emas abdubosid aka to'g'ri aytgansiz manzura aga masalan u kiyib chiqqan kiyimi qanaqa yaxshi kiyim bo'lmagan o'sha paytda jaholat davrida man xursand bo'ldim manzuradan alloh rozi bo'lsin haqiqiy muslima singlimiz bo'libdilar ro'mol muborak bo'lsin nurlari yana chiroyli bo'lib ketibdi nurlari to'g'ri ma'noda aytyapman to'g'ria alloh baxtlarini ziyoda qilsin alloh aziz qilsin u singlimizni e, hammamiz xato qiluvchimiz parvardigor endi yani, o'sha paytdagi jaholat paytdagi ki kiyimlar noshariy kiyimlar bo'lgan kiyib chiqqanda erkaklarni e'tiborini o'ziga jalb qiladigan shahvoniy kiyimlar bo'lgan shuning uchun siz to'g'ri aytgansiz yoqib yuborganingiz afzal edi yo yusubhor aka mana bitta narsa aytmoqchiman siz mani oqlab bermang yo'q man oqlab emama hozir tomoshabinlarga shunaqa bo'ladi siz hadis haqidagi topiladi ga ha bu birinchidan ikkinchidan yaxshi ekaman eng qiziq joyini aytib beray sizga man aynan mana shu qo'ygan ayblovimga intervyuda ham manzura to'g'ri ayblov deb tan olib to'g'ri xato qilganligim aniq deb siz to'g'ri gapiryapsiz ollohdan umidim bor tavba qilganman dedilar qilib yuborish kerak edi u kiyimlarni yo'q o'shanda tarqatdimda endi kimdir kiyib yuribdida hozir shuni sababchi bo'lib qyapsizku ar shunaqa kiyinishiga endi bilmasdan qilganmanda xato xatongiz hop ham endi man umid qilaman buni ham o'ylayman men umid qilaman olloh kechirsin o'zlari tanolib turibdi xatolarini man faqat hadis to'g'risida oydinlik kiritmoqchimanda hmm. ertaga yana gap gap ochib ketmasin bu odam bu yigitni oqlab bera demasin de. Mesel, hadis masalasi hmm. bu hadis masalasida hal qilish uchun yana ulamolarimizga murojaat qilamiz ustozlarimizga boya aytganimizdek o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo bo'limi bor u endi yetuk bizani professional mutaxassis ustozlar o'tirishadi shularga bir murojaat qilib qo'yasiz inshaalloh bunaqa hadis bormi yo'qmi ya'ni o'sha hadis ilmi bilan shug'ullanuvchi katta professional uslubdagi ustozlar bor shularga bir murojaat qilib qo'yinglar lekin man ko'rmaganman hadisni imom buxoriyda bormi ko'rmaganman bunaqa hadis ko'rmagan quron karimda qur'oni karima kelmagan ko'rmaganmana o'ylab ko' aqlan o'ylab ko'rsa qarangda mana aqlan o'ylab ko'rilsa haryir bu ipak erkak kishiga harom ayollarga halol erkak kishiga harom bo'lsa hazrati umar qanaqa qilib e, rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanaqa qilib hazrati umarga beraddi buni umar, umar degin zotga ha, bu endi to'qima to'qima mavzu deydi mavzu hadis bo'lishi mumkin bu lekin bunaqa hadis man ko'rmaganman imom buxoriyda ham ko'rmaganman va qur'oni karimni bir yuz o'n to'rt sura olti ming ikki yuz o'ttiz olti oyat hech qaysida ko'rmaganman O, yani mavzu, o, şey, şey. azale, bu endi mavzu to'qima bo'lishi mumkin ikkinchi narsani ham tushuntirib o'taylik bu yerda berilgan gapda mushrikka berildi deydi mushriklar kimlar mushriklar o'sha şey, but sanablarga ibodat qilguvchi kofir kimsalar e mo'min odam m'ilarg yo'q yo'qyo' yo', yo, yo, yo. yo. endi buni hazrati umar mushrik qo'sh qarindoshlari e, bo'lsa ham bermagan bo'lardilar ipak misol bu narsa ukranda turmgan gapda mavzu hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislari bor mani bir so'zimni eshitsanglar hadis deb yuraginglar jimirlasa qabul qilinglar e yurak yani yurag jimirlagan joyi ham yo'q uni to'qima qaysidir ma'noda o'zidan bir olim yasab olgan bittasi chiqib murojaat qilib gapiryapti hadis deyapti ollohdan qo'rqish kerak kimda kim de deyilgan payg'ambarimizni hadislari mani so'zimni gapirmagan gapimni gapirdi desa falyatabao d dedilar o'zidan jahannamga joy tayinlasin dedilar o'ziga jahannamdan joy tayinlasin mani gapirmagan hadisimni gapirdi rasululloh degan bo'lsa o'ziga do'zaxdan joy tayinlasin degan payg'ambar alayhissalomni hadislari bor isbot dalil ha albatta albatta bu narsa noto'g'ri narsademak bundan kelib chiqib undan ko'ra singliga bergandan ko'ra yoqib yuogana albatta yoqib yborgan afzal buodam to'g'ri aytganlar bu yerda negaana aytaman bular ikkalasi aqilligi bor ekan bir birini qo'llayapti bir biriga paxta qo'yyapti demasin bor narsani aytyapman agar ular nima ham bo'lganida yoqib yuborganing yaxshi edi undan ko'ra birovni berib birovni gunohkor qildirgandan ko'ra <laughs> yoqib <laughs> yuborganing <laughs> afzal iloji boricha yoqib yuborish kerak keyin avlodni qo'liga tushib qolsa e onalarimiz shunaqa kiyingan ekan degan noto'g'ri fikr paydo bo'lmasligi uchun uni yo'qotgan afzal alloh rozi bo'lsin kimda kim bilib yo bilmay qilgan xatolari bo'lsa hamma o'zi uchun o'zi javob beradi biza ham gapirish jarayonimizda hatti harakatimiz yoki o'zimizni yuz tuzishimiz bilan kimnidir qalbiga ozor yetkazgan bo'lsa uzr so'raymiz salomat bo'ling rahmat kattakon sizga salomat bo'ling haqiqatdan agar manzura o'sha boshqa din vakillariga mumkin qilingan odamlarga berilgan bo'lsa man manzuradan uzr so'rayman yo'q abdubosid men uni kimga berganligi haqida muhimligi ubunda ketmayapti yoqi yuoring degan gap jiyanlariga singillariga eshitibturing jiyanlariga singillariga berilgandan ko'ra man hali ham shu fikrda qolaman yoqib yuorgni ma'qul ma? <laughs> akman akmal ichkilik mumkin emas o'g'li ichibsin degandek gap bo'lib qolmayaptimi hozir hozir bari yoqib yuorish masalasidagi fikrimga man talashmoqchi emasman oqlamoqchi emasman lekin manda agar manda shunaqa ipak kiyim bo'lsa qarindoshim emas toshkent shahrida iomat qiluvchi biron bir o'zbekka berib kiyn demayman musulmonga ham berib bo'lmaydi lekin boshqa dinmakiligi mumkin ekan eshitdim shunaqa deyishdi payg'ambar sallallohu alayhi vassallam umar roziyallohu anhuga sovg'a qildilar kiymadilar yo'q sovg'a qildilarsovg'a e sovg'a sovg'a mushrikka ha yo' bermadilar umar roziyallohu anhu to'g'ri fikr deyapman qarshi chiqmayapman lekin kiyish abdubosid men bu yerda aytmoqchi bo'lgan narsam nima sovg'o qilish mumkin yo'q yo'q bu yerda aytmoqchi bo'lgan narsam keskin fikr bildirishdan oldin keskin fikr bildirishdan oldin biroz o'ylash kerak degan narsani aytdim xolos bo'ldi bu bitta sanigida emas tushundim juda ko'p juda ko'p duch kelyapmizki mana bitta holat tok shoular bo'lyapti telekanallarda hurmatli juda ko'plab nodavlat telekanallarni bosh muharrirlari vaynerlarmi blogerlarmi ularni orqasidan achko olishga sizlar kuni kuninglar shularga qoldi tok shoularga olib chiqib to'g'riga o'tkazib olib bu buyoqda bir professor kelgan bitta katta odam kelgan go'yo uni mot qilib qo'ygan uyat uyat man mot qilish y talashishdan uzoqdaman akmal yo'q telekanallarda telekanallarda juda ko'p tok shoularda boshqalarda bir qahramon qilib olinadi bir fohishalarmie ota bola urushgan o'rtasida bu bo'ldi qilinglar bo'ldi qilin oldin ham bo'lgan bundan keyin ham bo'ladi bu telekanal degani millat haqida gapiradi degani millati kimligini ko'rsatadi degan bugun oldin avvallar tashqariga chiqmasdir chiqsa ham sekin chiqardir hozir efirga berilyapti butun dunyo ko'ryapti keti bilan kulmaydimi mü? bu buxoriylarni avlodlariku e, bu ibn sinoni avlodiku bu o'shani o'rniga o'sha ilm fan haqida qil ilm fan haqida qil anuyerda bitta qaynotasi bilan kelini urishib qolgan bo'ldi u bundan shu paytgacha bo'lgan bundan keyin ham bo'ladi bundan katta bizni muammolarimiz bor bizni bundan katta muammolarimiz bor v kuzatib o'tiraman hmm? kuzatib o'tiraman mana shu kunlarda Uh, bo'layotgan mana koronavirus vaksinaa uh? birorta telekanalda chiqib olib bir uh, kimdir jon kuyiktirib bir global mavzu sifatida o'rtaga qo'ymayaptiki uh, biz xitoydan uh, amerikadan mana hindistondan germaniyadan vaksina olyapmiz a uh? vaksina biz ibn sinoni avlodlarimiz biz biz ibn sinoni avlodlarimiz meditsinamiz bir ahvol ekanligi shundan ma'lumda tushunyapsan meditsinamiz bir ahvol ekan nimaga shu haqda emasda anta bu yerda qaynotasi bilan kelinini urishgani qaynonasi bo'ldi qilinglar bo'ldi qilinglar yetar nima global mavzularimiz ko'p tiqilyopti global mavzularimiz maktabda qizlarni ro'mol o'rash haqida o'tirib olib gapiriladi maktabda ha muhokamada maktabdagi ta'lim sifati haqida emasda ishonasanmi karantin vaqtida har bir kun har bir kun mana shu miyamda ding ding urayotgan narsa har bir farzandlarimiz onlayn o'qib maktabga bormayotgan har bir kun har bir soati qiynadi meni bu orqaga ketish bu o'zi bir ahvol bo'lib yotibdi shunda ham yana karantin bo'lyapti endi vaziyatdan kelib chiqib yana orqaga ketyapti masala o'zi ilm ilm olish haqidada toppa etib global mavzu qilib hamma blogerlar hamma shunga yotib olgan ro'mol masalasi ilm haqida emasda mana kecha qashqadaryoda yakkabog'da partasiz o'tiribdi xullas kimni nimadir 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 qiling ro'molchalik muhokama qilinmayaptida u qizlarni boshidagi ro'mol muhokamada qashqadaryoda qanchadir milliardga so, uh, ta'mirlangan maktabda partada uni balki nima qilgandir uh, haligi feykdir u bolalar o'tkazib rasmga tarqatib yuborgandird balki просто nimani o'zgartiraylik qaraishlarni o'zgartiraylik o'sha sani ko'rsatuving uni ko'rsatuvi mani ko'rsatuvim jamlanadi telebosh umuman jurnalistlar haqidagi mana san qilayotgan suhbat a ha? hozir tomosha qilib o'tirgan odamlar umumiy jurnalistika haqida fikrni chiqaraveradi bu aktyoru demaydi bu shoumen bu aktyor demaydi bugun keyin intriga bo'lar ekan deb har xil bo'lgan bo'lmagan savolni berib palonchini urishdi pistonchini urishdi palonchini yana en eng qiziq joyi o'sha anv lo'ttivos uyga chaqiradimiey o'zini reklama qilishi o'zini reklama qilishi kechirasanu u hech narsa qolmadi hozir ko'rsatadigan ishlasa narsa qolmadi ko'rsatib bo'lindi hamma yo'q bo'ldi yig'ishtiringlar garam sho'rvaglarni bu besh kunlik bu dunyo ertaga o'lasan javobi bor u yoqda e bu narsalar hammasi mayda mayda, mayda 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 bo'lib mana u yuz qotdi normallashdi ko'p narsa aka bilan uka ikkovi sudlashayotgan şey bo'lsa qaysi qaysibir rejssa qarshi chalyapti odamlar u huquqiy tomondan g'alaba qozongandir boshqadir udir budir aka uka u ota bola tortishayotgan bo'lsa u chiqib olib siz yaxshi ota emas ekansiz siz yaxshi ona emas ekansiz o'chir karamshila yig'ishtir bu tashqariga chiqadigan narsa emas oilani ichida muhokama qiladigan narsa deb aytadigan topilmayapti telekanallar aytyapti bizni manaqa muammomiz bor olib chiqing odamlar odam haligi nimaga sharmandaga bir narsa shunaqa maqollarimiz bor sharmandagarchilikni so'raodigan bo'lib qoldi bizni olib chiqib u majburlab olib chiqmagandir a man oq qilgandim deyapti qizini telekanallar telekanalga kelguncha uni majburlab olib kelib gapirasiz demagandir oldin telekanal tok shou bo'lardi teskari qaratib qo'yilgan bir anonimni bitta odam bo'lardi yuzi ko'rinyapti falonchi ko'rsatuv falonchi mavzuga kelib berasizmi kelasizmi sen fikr bildirib nimaga man fikr bildiraman nimaga fikr bildirish nimaga odamlarni oldiga olib chiqib olib qilish kerak savob savob bo'ladigan bo'lsa uni o'ng qo'linga qilgan chap qo'ling bilmasin uni olib chiqib olib sharmanda qil nima норманы mahsulotlara zo'r mahsulotlar reklama qilayotgan ahvolni ko'rsangiz kimlar reklama qilyapti odam ko'ngli ham qolib ketadi ana mahsulotda bu maydalashyapmizda biz turaylik mana shu diqqat markazimiz turishi kerak diqqat markazii u amir temur uyalyapti bugun tushunyapsiz amir temur uyalyapti bugungi ba'zi bir mana avlodlardan uyaladi amir temur erkaklar конkretно erkak emasligidan uyaladi shu narsalar ko'p narsalar maydalashib maydalashib normallashdida kichkina kichina normal normal нормал oxiri oh, mana yani, amir temur haykali atrofiga chiqdi buni kimlardir normal qabul qildi chiqolmaganlar chiqdi normal qabul qilmasa yana nimalar bo'ladi nimalar xohlaydi bular nima farzandlari kelajagini o'ylab odam qo'rqib ketadi hozir ko'chaga o'zini maktabga chiqarib yuborish va bitta sinfda o'ttizta o'quvchi bo'ladigan bo'lsa ming uyda zo'r tarbiya bergana maktabda bitta oilada haligi nosog'lom muhit bitta o'quvchi aralashadigan bo'lsa buzib tashlaydi hamma bo'ldi qilish kerak bo'ldi qilish kerak mamlakat nimaga unaqa desa men haqiqat tarafdoriman haqiqatga tik qara lo't deyassan san haqiqat tarafdoriman yurtimni rivojlan bu rivojlanmaydi bunaqada bunaqadar rivojlanmaydi u bitta tanqidiy tahliliymi u faktlar keltirilishi kerak tap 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 keltirish kerak bu sohani qonun kasb bu qonun qoidasi bor buni operatorlar a qonun qoidasi bor buni Ha, biz ikkovimiz o'tiribmiz rang bilan черный beli olmaydiyu bular to'g'rimi fokus yo'q qilib olmaydiyu buni qonun qoidasi bu rangli bo'lishi qanchadir razmer kadrda bo'lishi ranglari foizlari va hokazo ha, jurnalistikada ham bu savol javobni ham o'zini yozilgan va yozilmagan qonun qoidalari bor ha bo'lmaydi artistlaring telefon qilib manga balanc savoli urushib qoldi anaqa qilding bunaqa qilding uyat uyat mana bu o'zi asli shoirmi kim bilmadim nima nima kelsa qilyaptida hayoliga nima kelsa qilyapti hayoliga million million odamlar kuzatyapti uni qayerdadir paydo bo'lsa u baqir chaqir odamni o'ylantiradi bu abdubos odamni o'ylantiradi birn o'sha har yili avgust oyida imtihon bo'layotgan vaqtda man o'ylanaman qanaqa o'ylanaman mana o'qish boshlandi birinchi dars oltinchi sentyabrda boshlandi man o'ylanaman institutlarga kim kirdi o'sha kirganlar orasida kelajakda vatanni millatni masalasini hal qiladiganlar bo'lishi mumkinda o'sha bitta o'rin bitta kvota egasini topdimi degan narsa и dars berayotgan ilm arzon ilm arzon bu e, yengil yo'lda yengil juda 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 ham yengil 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 yelpi narsaga aylanib ketdi va shou biznes odamlari yana bitta narsa qilgan hmm, xulosalarimdan na bittasida pandemiya davrida man bitta narsani tushunib yetdim abdubos san bilan mani kasbimiz jamiyatni bir rivojlanishida nimadir bo'lishida hech narsai hal qilmas ekan ermak xolos bu shunchaki ermak odamlarni ermagi uchun pista chaqib o'tiradi ermaka u ja, ham bitta tomosha qilib ermak u ekan hozirgi mana bu jarayonlar bitta bo'ldi pandemiya hop doktordan boshqa hamma endi o'sha paytda qanaqadir bir qo'rquv bo'ldimi boshqa bo'ldimi endi bo'ldi ketdi deb bunaqa haybarakallar <laughs> emasda yana e'tiborsizlashib <laughs> qolishdi albatta o'sha odamlarni o'sishi uchun xizmat qiladigan odamlarni o'sishi uchun xizmat qiladigan ish bo'lsa masalan bir <laughs> ikki ilm ahli keldi ko'rib <laughs> mazza qildim osha kerakli vaqtda kerak vaqtda yana bitta joyi bu do'stona xohlasang kesib a xohlasang ber <laughs> masalan sani bitta harakatingni manga yoqmagan narsa bitta odam o'layaptida janozasi intervyu olib yuribsan bitta odam o'layapti janozasi intervyu olib yurbsan masalan abduraim abduvahobov janoza o'tib bo'lganda akmal man sanga aytyapmano olib ko'r janoza o'tib bo'lgan maqsadda o'sha narsani qilishda maqsad borda obtasaob olamdan o'tyaptida uch kun to'rt kundan keyin qilamiz qilamizq ho'p kimga foyda u yerda kimga foyda telekanalga reyting xolos o'tgan odamni ketidan o'sha ko'rsatuvda kalima qur'on taoat qilingan yo'q ho'p eslandi ho'p u o'sha kamerasi ham eslasa bo'laveradi u narsani otasini qilgan faoliyatini bizna darajamizda ham e'tiborga olmaganlar borligi alamidan chaqirdi sizlar qilibveringlar shu narsani deb xafa bo'lmagin bugun san aytayotgan odamlaring mutasaddilaring e'tibor qilmayotganlar bor yo san sanda kalla borku man vaqt kerak vaqt o'tgandan keyin qildim man no. uni no. bu no, no, no. no. narsa bu narsa bitta xavfli tomoni bor bu urfga aylanib ketishi degan narsa borda bu urfga aylanib ketishi degan narsa bor qaysidir bitta internet kanal bor odam spalniysiga kiryapti tushunyapsizmi odam спальный mana bu yerda nima bor deyati ichki kiyimlar turganini ko'raylik deyapti mn inkor qilmayapmanki man sanga bitta gap aytaman hozir to'g'ri aytyapsan gap bo'lishi mumkin emas qo'shilaman tanqidni ko'taraman kursdoshimsan ijodda o'ziga yarasha amaliyoting bor lekin bitta gap aytaman sanga sani kasbingda mani kasbimda oltin toj qoldirib ketgan o'z sohasidagi odamlar borda dunyodan o'tdida yigirma to'rt soatni ichida unutilib ketdi shu odamlar ishonasanmi man keltirib beraman o'sha odamlarni rahmatilla mirzayev qani hech qayerda e'tibor qilinayotgani yo'q birinchisi mirzohid qani o'lgan kunidan uch kun yo ikki kundan keyin gapirishdi allohu akbar bugun ular qilgan ishni mana bunday ham qilmagan bolalar zo'r zo'r <laughs> reytingda yoki bir narsalarda ommaviy axborotlarda yuribdida lekin go'yoki undan zo'r <laughs> qilgan odamlar <laughs> yo'qdek <laughs> tutyapti o'zini bugun o'shalarni o'rniga ularni eslashlik kerak emasmi o'ldingmi o'shdingmi yo'q bu bo'lmagan narsa bu bo'lmagan narsa bu bo'lmagan narsa hop man roziman gaping to'g'ri deylik deylikoa Va lekin yo'q bo'lib ketishicha qara sen yomon gap gapirding yo'q unaqa demading bu bu ko'rsatuvni o'zi xato deyapsan b bu o'sha holat borku o'sha holat odatga kirib ketishi yomon ertaga misol san sizlar нормальный bo'lib аккуратный bo'lib boryapsizlar turibsizlar yarim yalang'ach manabкa kirib kelsachi mumkinku mumkinku bu urufga kirib ketmasin demoqchiman tushunasanmi ani kuyovn akariga ikki yuz yigirma birda borish kirganda и keyin bitta narsaga hayronmanda eslab o'shalarni farzandlari ham op ekan hech kim eslamayapti nimaga o'lgandan keyin nimaga o'lishdan oldin emas nimaga o'lib qolgandan keyin u necha kun o'ltsa ham nimaga o'lib qolgandan keyin nimaga o'lishdan oldin emas mana shu qiziq nimaga o'lishdan oldin emas o'lishdan oldin ham eslanganlari bor yo'q endi qara u mana shu mana qaysidir telekanal bir san'atkorimiz olamdan o'tdilar valonchiv psonchini xotirlab bir hafta ham bo'lgani yo'q uni uni olamdan o'tganiga bir hafta ham bo'lgan bir haftani ichida ko'rsatib kino o'qib tashlagan iau nima intervyu berayotganlar ham tayyor otaga bo'lgan onaga bo'lgan unaqa emasda u chiqib elgi gaplar so'zlar dona donada hop tavsiya buni o'rniga nimani o'rniga tavsiya mana shuni o'rniga nima qilish kerak e, qanaqa qilib eslash kerak yo umuman kerak emasmi yo eslansin vaqt kerakku eslanadigan kunlar bor bolani tug'ilgan kuni bor uni ha ikkita hayit bor to'qqizinchi may xotira va qadrlash kuni bor teatrni agar teatrda ishlagan bo bo'ladigan bo'lsa nechidir yilligi bor tiqilib yotesaydigan kun bitta uh... bilmadim endi buni buni ham qabul qilishda man liчно qabul qilmadim janozaga boramizda janazaga emas potaqagarchilikka janazada bo'lmaydi u narsa balki janozada ham bo'lar balki janozada ham bo'lar misol uchun man soat peshinga qo'yiladigan bo'lsa asrlarda potaaga boradigan bo'lsang kelayotgan payshanba kungi oshga taklifnoma beradida abbos bo'lgan aldaolmaysan bo'lgan endi mana shu xuddi shu holat bo'lganda eng ko'p bo'ladigan ertasi kuni misol ertasi kuni potaqaga boradigan bo'lsa uch kundan keyin payshanba bo'ladi o'shanga taklifnonlib beradi odamlar sarab saralab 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 qanaqa sig'adi u yurakka ko'ngilga qanday sig'ayapti u yana nechtadir odamni orasida yaqinrog'ida enditadununga ishonmaymanda soxtalik yolg'on boyagi ikki yuzlamachilik to'g'ri tushundim bu fikrni ham kimlardadir shunday hammada emas akmal gao'gan yaxshi buni normallashib ketishi hama xavfli xavfli tomoni normallashib ketishi va bir tomoni borki mehr bor odamni mana shunday tutishim kerak o'zi ichi yonib yotibdida lekin shunday tutishim kerak o'zimni hozir payshanba kunga taklifnoma chiqarib qo'yishim tushunarli ho'p akmal bugun berilgan savollar ichida akmal mirzoni qalbiga og'ir botgan yoki ma'qul kelmagan savol bo'ldimi yo'q yeah, unaqa akmal uh, mana hozirgi kayfiyat zo'r kayfiyat chiqqan paytda bugun mavjud bo'lgan internet tarmoqlarida faoliyat yuritayotgan boshqa internetdagi tvlar orasidagi yaqqol kamchiligi yo yutug'i qanday bo'lishidan qat'iy nazar chotki t nima sezildi chotki tvni masalan mm, manga ma'qul tezkorlik tezkorlik chunki boya aytdimku odam o'tyapti ertasi kuni уже sizlarda material bor voy o'ziga o'zio hop yo'q bu bu buni o'sha aynan shu deb просто misol keltir tushundim tushundim tezkorlik va bitta kichkina tanqidiyroq narsa aytaymi bemalol oltin o'rtalikni topbor chaqiradigan mehmonlarni ichida oltin o'rtalikn top bor masalan bitta hayotida qanaqadir bir shov shuvli voqea bo'ldi bitta yosh aktyor aktyorn hayotida intrigasi bor odamlar eslab turibdi aynan shunaqa bo'ldi demoqhimemaman bo'lishi mumkin oldin olib qo'yish mqa shunaqa bo'lishi mumkin masalan bu hafta odamlar mazza qilib abror muxtoraliyni ko'rdida misol uchun bitta voqea bo'ldida bitta tdiyosiz nimadir qildi nimadir voqea qaydaqaa gapirib ubordi endi reyting bu tushunaman internet kanallar reyting haqida to'xtamasdan qayg'urmasa o'ylamasa qiyin chaqirmanglar chunki mana bu bu tomondagi abror muxtaralini o'zini bo'lmasa ham abror muxtaraliydagi ilmni hurmati voz kechinlar ketma hmm? ketiligida ketma ketligidan voz kechish kerak yoki umuman umuman bu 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 ko'rsatuvni bu ko'rsatuv odamlari bo'lishi kerak o'zini bu ko'rsatuvni odamlari bo'lishi kerak va endi keyin tomoni bor man achchiq choy qilgan vaqtda shunaqa edida kattalarni chaqiriboib tapir tipir deb bo'lmas edi u yoshlar bilan tanqidiy kattalar ehtirom ularga bo'lgan ehtirom ularni tajribalari bilan o'rtoqlashiladi masalan marhum ustoz san'atkor o'zbekiston xalq artisti ortiq otajonov ovoz saqlash haqida juda ko'p fikrlar eshitganman shu odamdan ovozni qanday saqlash kerak o'ziga oladigan odamlar o'ziga olmaydigan odamlar haqida juda ko'p misollar bilan keltirib berganlar u ko'rsatuvda u ko'rsatuvi tashqarida emas suhbat paytida bo'lgan voqea ustoz o'zbekiston xalq artisti nuriddi hamroqulov ancha yil oldin suhbat qi ular bilan ham o'sha foydalanib qolish ulardan foydalanib qolish hammasida uh, ham intriga emasda hammasida ham intriga emas abvos topiladi har bitta narsani muxlisi topiladi achinarli narsa aytaymi dunyoda shunaqa tendensiya ketyaptida hozir uh, turk aktrisalar orasida ham o rossiyadadir gollivuddadir juda chiroyli dieta qilish sport zallarda uh, internetga qo'yayotgan narsalari odamga qanaqadir bir master klass sifatida muxlislari bu qaddi qomatiga qanday erishganligi haqida xabar topyapti deylik foydali lekin bizni yulduzlarimiz instagramda instag gif konkurs gif konkurs boshqa hehnars'va şey, harr zamonda palonchi pistonchi happy birthday to you sog' bo'ling tushunarli rahmat yana bir bor eslatib <laughs> o'tamiz shu suhbatdoshimiz akmal mirzo jurnalistika sohasida boshlovchilik sohasida aktyorlik sohasida o'ziga munosib o'ringa ega bo'lgan inson savollar berdik javoblar berdilar va javoblarni biz eshitishga majburmiz tanqidlarni qabul qilishga majburmiz shu o'rinda yo bu ham taklif yo yo' tushunam man xafa emasman akmal ochiq aydin bitta xolis bo'lib bitta fikr beramanda savolga javob cho'ki tv boshlovchisini wa o'zgartirish kerak kerakemasmikan yoki u rivojlanish kerakmikan yo'q chotki tv boshlovchisini o'zgartirish kerak emas chotki tv choтки tv chotki tv bo'lishida bitta narsada har bitta mana shu yerda ishlayotgan mana shu ikkita operator bola mana shu ikkita operator o'rniga boshqa bola bo'lganda bunaqa bo'lmasdi bu sizlar shu jamoa bilan bu shunaqa bo'lib turibdi buni odamni o'zgartirish emas odamni fikrlarini balki yana bir nimalar kerakdir muharrirlar chunki abduvas ургант вечерный ургант bo'ladi вечерный urgantni qulog'iga urgınd, adashmasam besh nafarmi yigirma ikkita deb eshitganman muharrirlar mm -hmm. savol beradi replika beradi hamma urgan deydi u jirinovskiy bilan kelsa siyosatdan gaplashadi jekchang kelsa jekchang aktyoru manbaha berib turiladi ha shunaqa o'qilar ekan o'qilarekan eshii mana shunaqa kerak endi hech bo'lmaganda chaqirilayotgan murakkabroq odam bo'ladiku murakkabroq odamni osha sohasida boshqa bir odam bilan maslahatlashish bu buni nimasi foydaki kelgan odamni vaqtidan bundan ham unumli foydalanib undan ham unumliroq foydalanib qolish rahmat ta'kidlab o'tamiz homiyimiz alla diabet saхаr kasalliklari uchun aynan dori vositasi sizlarga kasalligingizga biroz emas anchagina yengillik beradi shahar aptekalarida so'raysizlar ellik ellik besh ming so'm turadi albatta mehmonimizga bu sovg'amizni taqdim etamiz mobodo oilalarda shunaqa kasallikln kasallangan bo'lsa bu, bu tabiiy dori vositasi rahmat tashakkur ta ta rahmat akmal hozir xayrlashish vaqti keldi xayrlashishimizdan oldin man bir narsani aytaman akmal mirzoni ayniqsa mana shu so'nggi oxira endi ko'rsatuvda bildirgan fikrlariga sizlarni fikrlari ham juda ham muhim musofirlarga bizni va akmal mirzoni muxlislariga tilak va niyatlar bilan yakun yasasak o musofirlik musofirlik nedir bizlardan so'raydi ularga sabr ularga sabr musofir har bir kuni sizlarga sabr va salomlar omon bo'linglar yurtga omonlikda qaytish nasib qilsin o'zgarmagan va o'zgarmas manzil bashkent restorani ch tvkanali yakkama yakka loyihasida abduos bilan yana yangi mehmon tanlab ko'rishamiz xayr salomat bo'linglar